hozir biz siz bilan hardi vaynberg prinsipini qanday ishlashini uni amaliyotda qanday qo'llanishini ko'rib chiqamiz buning uchun yana bir bor ko'z ranglaridan foydalanamiz esingizda bo'lsa ko'z ranglarini belgilashda bizda ikki xil allel qatnashar edi ulardan bittasini biz katta b ko'rinishida belgilagan edik va bu allel bizda jigarrang ko'z uchun javobgar edi jigarrang ko'z uchun jigarrang ko'z uchun kichik b ko'rinishdagi retsessiv allel esa aynan ko'k ko'zni belgilab berar edi ko'k ko'zni endi tasavvur qilaylik ma'lum bir aholi populyatsiyasi mavjud va bu populyatsiyada hardi veynberg prinsipi uchun kerakli bo'lgan har bir sharoit bor ana endi shu aholi ichidan taxminan to'qqiz foizi ko'k ko'zlilar bo'lsin to'qqiz foiz aholi ko'k ko'zga ega bo'lsin deb olaylik xo'sh bu ma'lumotdan foydalangan holatda biz aholi ichidagi mana bunday b ya'ni katta b ko'rinishdagi dominant allelning uchrash chastotasini yoki bo'lmasa uni biz p harfi bilan belgilagan edik mana shunday holatni miqdorini aniqlay olamizmi ma? ya'ni mana bu qiymat nechiga tengligini bila olamizmi yoki bo'lmasa kichik allelning uchrash chastotasini f kichik b qiymatni yoki bo'lmasa boshqacha qilib uni biz qu harfi bilan belgilagan edik aynan shu qiymatni hisoblay olamizmi yoki yo'qmi buning uchun albatta bizga hardiy vaynberg prinsipidagi formula kerak bo'lar edi bu formulalar ikkita ko'rinishga ega bo'lib ularning birinchisi aynan mana bunday ko'rinishda p qo'shilgan q teng bir deb belgilanadigan formula bo'lsa ikkinchisi aynan shu formulaning chap va o'ng taraflarini kvadratga oshirgan holatda hosil qilingan p kvadrat qo'shilgan ikki p q qo'shilgan q kvadrat teng bir ko'rinishdagi formula edi ana endi kelinglar aynan mana shu formuladagi qiymatlar nimani bildirishini eslab olaylik birinchi formulada p aytib o'tganimizdek bu katta b ko'rinishdagi ya'ni dominant allel uchrash chastotasi hisoblanadi qu esa kichik b ko'rinishdagi retsessiv allel uchrash chastotasi albatta ulardan boshqa turdagi allel bo'lmaganligi uchun ularning yig'indisi 100% ni yoki bo'lmasa ulushlarda 1 ni tashkil etadi ana endi mana bu holatcha p ko'paytirilgan p kelinglar yozib olaman p ko'paytirilgan p nimani belgilar edi p bizda aynan katta b ko'rinishidagi allelning uchrash chastotasi ikkinchi ko'paytirilayotgan p esa shu allellardan istalgan bittasi boshqa bir yana xuddi shunday b ko'rinishdagi katta b ko'rinishdagi dominant allelni uchratish ehtimolligi ya'ni bu ko'paytma bizda genotip jihatdan aynan katta b katta b ko'rinishdagi ya'ni gomozigota dominant ko'rinishdagi genotipni berar edi qu kvadratchi qu kvadrat bizda xuddi shu holat faqatgina ana endi qu ko'paytirilgan qu bizda kichik b ko'rinishidagi retsessiv gen, gen chastotasini uning boshqa bir retsessiv genni topish ehtimolligiga ko'paytirishini belgilab berar edi va natijada bizda mana bu kvadrat ko'rinishdagi holat aynan aholi o'rtasidagi gomozigota retsessiv gen egalarini ko'rsatib berar edi ikki p quvchi ikki p quda aynan p quvni uchratishi yoki bo'lmasa qu p ni uchratishi ehtimolligi mavjud bo'lganligi uchun ikki soni qo'yilgan edi va bu holat bizdan endi geterazigota ko'rinishidagi genlarni belgilab berar edi kelinglar buni ham yozib qo'yamiz geterozigota ko'rinishidagi mana bunday genni belgilab berar edi xo'sh endi bu genotiplarga ega bo'lgan aholining qaysi qismi ko'k ko'zga ega bo'ladi albatta faqatgina retsessiv gomozigota ko'rinishidagi holatdagi genotip aynan ko'k ko'zga ega bo'ladi ko'k va jigarrang ko'zlar bu fenotiplar hisoblanadi eslab qoling mana bular esa genotiplar hisoblanar edi demak aynan shu genotip mana bu fenotipga to'g'ri kelar ekan demak mana bu qiymat bizda nechini tashkil etyapti 0.09 ni yoki bo'lmasa boshqacha qilib aytganda 9% ni tashkil etyapti xuddi shu sondan foydalanamiz demak bizda q kvadrat teng bo'layapti nechiga 0.09 ga. va biz shu yerdan q ni aniqlaydigan bo'lsak q teng bo'ladi ildiz ostida 0.09 va bundan bizda nol uch qiymat hosil bo'ladi yoki bo'lmasa boshqacha qilib aytsak o'ttiz foiz genlar tarkibi aynan mana bunday ko'rinishdagi kichik b ko'rinishdagi allellarga to'g'ri kelar ekan o'ttiz foiz genlar va bu holatdan biz nimani aniqlashimiz mumkin aynan p ning qiymatini bizda umumiy allellar yig'indisi yuz foizni tashkil etar edi ikkita mana bu allellar yig'indisi bittasi o'ttiz foizni tashkil etsa albatta ikkinchisi qanchani tashkil etadi yetmish foizni tashkil etadi ana endi bundan foydalanib biz nimani aniqlashimiz mumkin hozir faqatgina allellar chastotasini aniqladik ana endi biz aniq bir genotipga ega bo'lgan aholining genotiplarini aniqlashimiz va ularning qiymatini necha foizni tashkil etishini aniqlashimiz mumkin kelinglar bu ishni amalga oshiramiz p bizda ma'lum shuning uchun ana endi nol butun yettini ko'paytiramiz nol butun yettiga yoki bo'lmasa nol butun yettini kvadratga oshiramiz va bizda qanday qiymat hosil bo'ladi albatta nol butun qirq to'qqiz ya'ni qirq to'qqiz foiz aholi o'zining genida aynan mana bunday genotipni tutar ekan keyingi tarafga e'tibor qaratamiz mana bu qismni aniq bilamiz bizda bu qism nol butun nol to'qqizni tashkil etar edi yuqorida yozganman ana endi geterozigota ko'rinishdagi genotipga ega bo'lgan aholining miqdorini hisoblashga harakat qilamiz bunda aytib o'tganimdek avvalambor ikkini yozamiz mana bu ikkini ko'paytiramiz p ning qiymati nol butun yettiga va ko'paytiramiz 0.3 ga bu quvning qiymati agarda mana bu qiymatni hisoblab chiqadigan bo'lsak bizda 0.42 soni kelib chiqadi ya'ni 42% aholi ana endi geterazigota ko'rinishidagi genotipga ega ekan xo'sh hamma qiymatni qo'shib chiqsak mana bu 1 soniga teng bo'ladimi yoki yo'qmi nol butun qirq to'qqizga nol butun qirq ikkini qo'shadigan bo'lsam nol butun to'qson bir bo'ladi nol butun to'qson birga nol butun nol to'qqizni qo'shadigan bo'lsam albatta bir qiymati hosil bo'ladi demak bizning hisoblashlarimiz to'g'ri amalga oshirildi xo'sh hozir biz faqatgina ko'z ranglari bilan ishladik aslini olganda boshqa bir holatlarda ham bu hisob kitoblar o'rinli va foydali bo'ladimi albatta bizning shu kundagi holatimizda ham bu hisob kitoblar o'rinli bo'ladi qanday qilib masalan tasavvur qiling aynan retsessiv genga retsessiv allelga bog'liq bo'lgan kasallik mavjud va bu holatda agarda genotip faqatgina kichik b kichik b ko'rinishdagi, ya'ni gomozigota retsessiv ko'rinishda bo'lsagina kasallik kelib chiqadi shunday deb belgilaylik mana shu gen kasallik keltirib chiqaradi kasallikni keltirib chiqaradi xo'sh ana endi mana bunday ko'rinishdagi gen umuman kasallikka aloqasi yo'q ammo mana bunday ko'rinishdagi gen ana endi kasallikni keltirib chiqarmasada uning tarkibida kichik b borligi tufayli keyinchalik mana shunday genga ega bo'lgan aholi o'z farzandlariga shu kasallikni tutuvchi allelni o'tkazib beryapti ya'ni bu shaxs bizda tashuvchi bo'layapti. ya'ni kasallikni o'zidan keyingi avlodlarga tashib beryapti xo'sh bu holatda bizda qanday ma'lumot paydo bo'ladi agarda biz aholi orasida aynan shu kasallikka chalinganlar miqdorini aniqlasak mana bu qiymatni aynan nol butun nol to'qqiz demoqchi emasman aynan shunday genotipga ega bo'lgan aholi qiymatini aniqlasak bu foizlardan foydalanib biz tashuvchilar qiymatini aniqlashimiz mumkin va oldindan kelajak avlodda shu kasallik qancha miqdorda uchrashini bilishimiz mumkin bo'ladi